Assalomu alaykum. O'zbek va jahon sportda sodir bo'lgan eng muhim yangiliklar bilan tanishing. O'zbekistonlik bokschi Isroil Madrimov navbatdagi jangini vazn toifasidan qat'iy nazar dunyoning eng kuchli bokschilaridan biri sanalmış Terence Crawfordga qarshi o'tkazadi. Bu haqda kecha AQShda o'tkazilgan matbuot anjumanida rasman e'lon qilindi. Ma'lumot uchun Isroil Madrimov ayni paytda birinchi o'rta vazn toifasida WBA kamari sohibi hisoblanadi. Terence Crawford esa hozirgi kunda yarim o'rta vazn toifasida WBC va WBA kamarlari egasidir. Bahs ayni paytda Isroilda bo'lib turgan WBA kamari, shuningdek WBO ning vaqtinchalik kamari uchun o'tkaziladi. Bahs 3-avgust kuni AQShning Los-Anjeles shahrida tashkil etiladi. Bokschimiz Isroil Madrimov Terence Crawfordga qarshi jang anonsiga bag'ishlangan matbuot anjumanida dastlabki fikrlarini bildirdi. Ushbu jangni qabul qilish oldidan qandaydir shubhalar bo'ldimi? Men bu yerda ekanligimdan xursandman. Professional faoliyatimni boshlaganimda kuchli jangchilar bilan to'qnash kelishni istagandim. Nihoyat jang o'tkaziladigan bo'ldi. Men B4P yetakchisi Terence Crawfordga qarshi jang qilaman. 3-avgust kungi bahsga tayyor bo'laman. Men aynan shu uchun jang qilaman. Bu xabarni eshitganimdan juda xursand bo'ldim, deydi Isroil. U imkoniyatlar 50-ga 50 baholangan joyda Spence'ni osonlik bilan mag'lub etgandi. Bu jangdan nimalar kutyapsiz? Men Errol Spence emasman, Isroil Madrimovman. Bu mening divizionim. Buni uddalay olaman, deydi Madrimov. O'rta vazn toifasida O'zbekistonlik UFC jangchisi Nursulton Ro'ziboyevning navbatdagi jang tafsilotlari ma'lum bo'ldi. Hamyurtimiz 11-maydan 12-mayga o'tar kechasi AQShning Sent-Luis shahrida tashkil etiladigan UFC Fight Night turniri doirasida oktagonga ko'tariladi. Ro'ziboyevga o'sha kun yarim o'rta vazn toifasi reytingida 11-o'rinni egallab turgan amerikalik Joaquin Buckley raqiblik qiladi. Bu haqda UFC rahbari Dana White ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, Ro'ziboyev o'zining so'nggi jangida Cedric Dumani 1-raundda nokaut orqali taslim etgandi. Joaquin Buckley esa Ro'ziboyevning jamoadoshi Vicente Luqueni 2-raundda nokautga uchratgandi. UFC rahbari Dana White'ning so'zlariga ko'ra, jang yarim o'rta vazn toifasida tashkil etiladi. Nursulton bungacha UFC'da o'rta vazn toifasidagi janglarda ishtirok etib kelayotgandi. Biroq hamyurtimiz so'nggi jangidan keyin yarim o'rta vazn toifasiga tushishni istayotganini ma'lum qilgandi. Shuningdek, Ro'ziboyev Buckley jangi UFC St. Louis turnirining co-main eventida bo'lishini ham ta'kidlab o'tish lazım. Eng yengil vazn toifasida UFC chempioni amerikalik Sean O'Malley boksda o'zini sinab ko'rmoqchi. U ham yurti Ryan Garcia bilan jang qilish niyatida. Mening Garsiyaga qarshi jangim haqiqatan ham amalga oshishi mumkin, lekin bungacha yana bir yoki ikkita jang o'tkazishim kerak. UFC'dagilar bilan gaplashdim. Agar bu jang menga va UFC'ga yaxshi pul keltirsa, bemalol jang qilishim mumkinligini aytishdi, deydi O'Malley. Xabar berganimizdek, 27-aprel kuni Qozog'istonning Almata shahridagi Balvan Sholok majmuasida boks bo'yicha IBA chempionlar oqshomi bo'lib o'tadi. Turnirning markaziy jangi hamyurtimiz Said Jamshid Jafarov hamda Qozog'istonlik Olimpiada chempioni Daniyar Elyosinov o'rtasida kechishi lozim edi. Ammo Elyosinov jangga yaqin jarohat oldi va turnirda ishtirok eta olmaydigan bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, Said Jamshidga endilikda boshqa bir qozoq bokschisi Talgat Shayken raqiblik qiladi. U 2020 va 2022 yillar davomida prof boksda 9 ta jang o'tkazib, ularning barchasida g'alaba qozongan va WBC junior kamarini qo'lga kiritgan. 3-avgust kuni AQShning Los-Anjeles shahrida katta prof boks oqshomi tashkil etiladi. Xabaringiz bor, mazkur oqshomning markaziy jangi super yarim o'rta vaznda WBA chempioni Isroil Madrimov hamda 2 vazn toifasida mutlaq jahon chempioni Terence Crawford o'rtasida tashkil etiladi. Musobaqa doirasida yana bir ahamiyatga molik jang e'lon qilindi. Unga ko'ra, super yarim o'rta vazn toifasida sobiq WBO chempioni avstraliyalik Tim Szyu ringga chiqadi. Unga o'sha kuni amerikalik Virgil Ortiz raqiblik qiladi. Eslatib o'tamiz, Tim Szyu 30-mart kuni o'z kamarini Sebastian Funduraga yutqazib qo'ygandi. O'zbekiston futzal terma jamoasi Osiyo Kubogining chorak finalda Vietnamga qarshi bahs olib bordi. Jose Venancio Lopez shogirdlari chorak finalda Vietnamni 2-1 hisobida mag'lubiyatga uchratib, yarim finalga yo'l oldi. Endi vakillarimiz yarim finalda azaliy raqib Eron terma jamoasiga qarshi bahs olib boradi. Og'ir vazn toifasida UFC chempioni
amerikalik Jon Jons mashg'ulotlarga kirishdi. U 2023 yil oktyabr oyida jiddiy jarohat olib, safdan chiqqandi. Kuni kecha Jons yana o'z jamoasi bilan birgalikda navbatdagi jang uchun tayyorgarliklarini boshladi. Joriy yilning 26-iyul, 11-avgust kunlari Fransiyaning Paris shahrida 33-chi yozgi Olimpiya o'yinlari bo'lib o'tadi. Mazkur Olimpiya o'yinlarida ishtirok etuvchi Qozog'iston delegatsiyasining ochilish va yopilish marosimi, musobaqa tadbirlari va turnirda foydalanadigan epikrofkalar to'plamining suratlari tarqalib ketdi. Suratlarga ko'ra, Qozog'iston Paris 2024 o'yinlarida Jako brend liboslaridan foydalanadi. Ma'lumot uchun, Qozog'iston delegatsiyasi hozirgi o'yinlar uchun jami 46 ta litsenziya qo'lga kiritgan. Zering jurnali vazn toifasidan qat'iy nazar eng kuchli bokschilar reytingini yangiladi. Reyting 10 taligida o'zgarish yuzaga keldi. O'tgan yakshanba tongida Ryan Garsiyaga qarshi jang qilib, ochkolar hisobiga ko'ra mag'lub bo'lgan Devin Heyni mazkur reytingni tark etdi. Hamyurtimiz Isroil Madrimovning bo'lajak raqibi Terence Crawford esa hali hamon dunyoning eng kuchli bokschisi maqomini hech kimga bermay kelmoqda. Top 10 talik bilan tanishing. 1-chi o'rin Terence Crawford, 2-chi o'rin Naoya Inoue, 3-chi o'rin Alexander Usyk, 4-chi o'rin Saul Alvarez, 5-chi o'rin Artur Beterbiyev, 6-chi o'rin Dmitriy Bivol, 7-chi o'rin Errol Spence, 8-chi o'rin Gervonta Davis, 9-chi o'rin Jesse Rodriguez, 10-chi o'rin Junto Nakatani. Yengil vazn toifasida UFC chempioni Islam Makhachev keyingi jangi uchun tayyorgarliklarini davom ettirmoqda. U 2-iyun tongida UFC 302 turnirining markaziy jangi doirasida amerikalik da'vogar Dustin Poirier bilan to'qnash keladi. Islam mazkur jang uchun UFC sobiq chempioni Habib Nurmagomedov bilan birgalikda tayyorlanmoqda. Xabaringiz bor, Bektinur Meliqo'ziyev yakshanba tongida Nyu-Yorkda fransiyalik Pierre Hubert Dibombega qarshi ringga ko'tarilib, raqibini ochkolar hisobiga ko'ra mag'lubiyatga uchratgandi. Aniqrog'i, ikkala bokschi ham qoshdan jarohat olgan sababli jang 7-chi raunddan keyin to'xtatilgandi. Bizga ma'lum bo'lishicha, charm qo'lqop ustamizning jarohat yetgan qosh qismiga oz emas, ko'p emas, naqd 21 ta chok tushgan. Kuni kecha Toshkent va Samarqand shaharlarida xokkey bo'yicha 18 yoshgacha bo'lgan sportchilar o'rtasida Osiyo va Okeaniya kubogi start oldi. Musobaqaning ilk kunida amaldagi chempion O'zbekiston U18 terma jamoasi ham ilk o'yinni o'tkazdi. Eron U18 jamoasiga qarshi kechgan bellashuvda vakillarimiz 19-0 hisobda g'alabani o'ziniki qildi. Shuningdek, kunning ilk o'yinida Tailand Kuvaytni 56-0 hisobda tormor qilganini ham alohida ta'kidlash lozim. Yarim yengil vazn toifasida UFC chempioni Ispaniya Gruziya vakili Ilya Topuria Liga Ispaniyada musobaqa tashkil etish haqida gapirdi. Topuriyaning so'zlariga ko'ra, UFC 2025 yil boshida Ispaniyada turnir tashkil etadi. Musobaqa Real Madrid klubi uy stadioni bo'lmish Santiago Bernabeu stadionida o'tkazilishi aytilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Ilya avstraliyalik Aleksandr Volkanovskini mag'lub etib, yarim yengil vaznda UFC chempioniga aylangandi.